Mine bugün bizlerden üyümüzde Xudayım kette tentene. Xudayım muratlarımızga yetip atırmız. Jalalbek balamның ulkan toyu eken Xudayım pers toylarına yetiripti. Kança arz qıp küttük bu günlerde. Xudayıma yetirgenden min şükür. Xudayım menin balam baxtlı boğay. Xudayım kiyatırgan kelinimiz qutluk qadam bilen kegey. Xudayım kelin emez, kızım bop kegey Xudayım. İko qoşa qarrıgay. Xudayım fersentleri köp boğay. Qoşqanı bilen qoşa qarrıgay. Hizmetleri buyurgay Xudayım. Xudayım hemmeni şunday yaxşı günlerge yetirgey Xudayım. Hizmetleri buyurgay, qarindaş tuğallarga, qoňşu obalarga hemmemizge Xudayım. Yaxşı mine Xudayım bugünge yetirdi. Ku vaqtdan beri ene mine dip mine şu günge keldi. Xudayım mine abu-havalarım yaxşı. Şu kiyatırgan kelinimiz hem özümüz. Göramның kızı. Bäri bir yaxşı yerden çıkan yaxşı adamlardan kızları. Bir yerde oynap öskenmiz, joramız minen, atası minen. Birge okuganmiz. Mine endi Xuda ovatırmız. Xudayım şu kızımız baklı oğay. Bizim ne minen aktık minen. Önü öskeyler. Mendim vaktim hoş. Bugünge yetirgende. Xudayım şu bağalarım baklı oğay. Önü öskeyler. Bağaları köp boğay. Xudayım endi gel her tizemde bir önü mingizip aktıklardan başını salap oturgayman. Çavluklar Xudaga yetiripti. Şu gep şu Xudayım mendim vaktim hoş. Önü öskey bağalarım. Amin. Jalalbek balamның köplerden kütken balamның toyu mine baxt toyu ailemizde şunday toy tentene. Şu balamның baxtını, taxtını görüş nasip etsin hemmemizge, atasına, bana, kelinime, kudretime tebriklimen hemmesini şu baxt toyları bilen tebriklimen. Xudayım balamның Xudayım baxtları şunday çıraylı boğay, hiç kaçan Ancılmagay balam. Baxtını, taxtını görüş bizlerge nasip etsin. Jalalbek balam, Xudayım baxtlı boğaysan şu kelinim bilen. Xudayım şu baxtınızdı görüş bizlerge nasip etsin balam. Jalalbek, yana bir bar tebriklimen toylarың bilen, baxt toyuň bilen. Mine bugün Xudayım ekemdi, Alyapandı, Kudretdi, Nöbahar kelinimizdi. Şu toylar bilen tebriklimen. Jeğenimiz Jalalbek. Baxtlı boğay Xudayım şu kiyatırgan kelin ayağızı yaraşıp, baxt, amet, apkigey. Bağaları köp boğay. Hemişe üyümüzde yaxşı güller boğay. Kuançlı günlerimiz köp boğay. Mine bugün şu toylarına yetiripdi endi beşik toy, sünnet toy, kizi Xudayım toylarga ülenip keteörgey. Baxt dilemen hemmesine. Ne bugün ekemning, Kudret ekemning hanadanında kette tenten eken. Xudayım mine evvelen bar taza imaratları kutlu boğay, kiyatırgan kelinimiz ayak izleri yaraşqay taza jaylarga, toylar mübarek bolğay. İkinci Nöbahar kelinimizde, singlimizde tuğan günü bilen hem tebriklimen. Xudayım şu ökem bilen qoşa qarıp, şu ferzentlerinin baxtını, kamalını, yaxşı günlerini körüp yürörgey. Indi gel Xudayım aktıklar bilen hem tebriklep oturuş nasip etkey Xudayım hemmemizge. Hemmenin günde yaxşı günler boğay, rahmet hemmemizge. Bugün ökemizden toy eken Xudayım baxtlı boğay, üzerinden köbeygey. Atamdı, inemdi, dayımdı, çiçemdi, tebriklimen. Baxtlı boğay Xudayım, üzerinden köbeygey. Yaxşı. Xudayım Jalalbek'e kiyatıran kelin baxtap geçin. Qoşa qarısınlar. Baxtlı, saadetli bolsun. Perzentler görüp şuralardan baya getiriş nasip etsin. Onun toylarını görüş nasip etsin. Xudayım toylar bol olsun. Yaxşı mine ökem bilen Kudret yaxşı niyetde toy başlaptı. Jalalbek menin ulum.
Meni halasıma Hudaýym balama baxt dileýmen, Hudaýym özünden köbeýişip, kelin bilen koşakary ýürgeýler Hudaýym. Hizmetleri ökeme, kudretke, rim bergen ekeme, alyapaňa buyurgay Hudaýym. Hemme koňuşy oba karındaş tugan hemmege. Bahtly bolsalar, koşak karagay Hudaýym. Mine bugün ekemniň, Kudret ekemniň üýünde toýlar bolatır. Mine Hudaýym şu ýakşy günleri yak başgaldan al, täýärmiz. Ýakşy. Mine bugün şu toýlar bilen ekemdi, alyapamdy, Kudret ekem, Nebahar kelindi. Hudaýym tebrikleýmen. Hudaýym şu taza jaýlarynda mine kellerimiz kiýatdyr, ayak izleri ýaraşgay, şu özü bilen baxt, amet alıp kegey Hudaýym. Şu Jalabek ökem bilen Hudaýym koşa qaragay, öňü böskeýler, ferzentleri köp bogay Hudaýym. Birde şu üýlerde taza jaýlarda ýakşy günler bogay. Bahtly bolsunlar. Dayı diyor. Dayı di. Asya. Dayı diyor. Asya. Dayı di. Boldu, tebrikliyimiz dayını. Tebrikliyimiz diyor. Ukam bilen kelinge baxt dileýmen, bahtly bolsunlar, farzandlary köp bolsun. Apam bilen ekeme hizmetleri buyursun. Boldumy? Ukayazga baxtlı. Qoşumçana sen ukaya şunday dep aytırım. Ukaya baxt dileýmen, bahtly boňlar. Baştan söyleyeyim mi? Ukaya ne kiyatran kiyin emas singlim ne bolay. Şunday dep dowam etin ha. Ukaya bahtly boňlar kelin bilen, şu kelin ukaya bolup kege, kelin emas. Elhamdülillah Rabbil Alemin vel akıbeti lil muttaqin ve salatu ve selam ala hayri halqihi Muhammedin ala alihi sahbihi ecmein ve rahmetike ya erhamer rahim. Amin. Allahu Ekber. Hudaýym şu ukam kızım dep söýlemen Nebahardy. Nebahar bilen Kudretke ýatyrgan keller kutlu bogay. Hudaýym Jalalbek bilen koşa qargay, bahtly bogay. Rim bergen ekeme, Aliýege, karındaş tugan, emme, hala hemmesine hizmetleri buyurgay. Hudaýym indigil bu günlerden eldirak koşalak beşikler alyp oturuş nesip etgey. Şu bilen birge ukam Nebahardy tuğulgan günü bilen hem tebrikleymen. Bugün tuğulgan günü, tuğulgan günde mine kette sowga kelin awatyr, bir ömür ýadda kalady Huda halasa. Bahtly bogay, koşa qargaylar. Murat aka, hazır. Oğram kamuna çıkalıptan kelgen bu.
Namusun ekan ana kadar turman. Ya Kudret ekem bilen ana kuşam gerek açamaz. Yine bir merte. Kafadan kek yatır. Yatığa kızımız, ne oğlumuz baklı oğay, devletli oğay, Kudayım. Perzentleri hoş oğay. Şivlerde bir tek toylar oğay. Hizmetleri büyük oğay, indiki şivler, beşik erkek oynap, oturkanı sevmemiş. Oturkanız kesin. Ekemler gününde toy eken Kudayım hizmetleri büyük yap yatırgın kendimiz baklı, tahtlı, gelin bol girgey, mitkey, kigey. Kudayım saliha perzentler bu tuğa mitkey, üstegey. Hemen şunday toylarga mitkey, hemen yitegey. Hizmetleri büyürsün. Kelinim bilen Kudret'e koyma. Kirliler mübarek olsun diye baytamam. Toyları mübarek olsun. Geleceğe sağ olay, ömürleri uzak olay. Gitmez devlet birgey. Koşadan ferzentler birgey. Bu taza ülerinde hem vakit toy deyip kıymet nasip etgey hemmeli. Ne o niyeti olsa şurada oturganlardan hemmesinin niyetleri royap kaçıkkay. Zeynep'cim, sen oraya mısın? Benim şu aytılgan tileklerge koşulaman, Kudayım şu elim birgen ekemem, Kudretliler, Aliye, ne bakarlar Kudayım şu hizmetlerini koyup, şuların baktığını, taktığını korup oturtlar, nesip etke. Şimdi gelip şu günler Kudayım beşik toylar ettim. Muamızım yine şu devre devam edip oturuş nasip etken. Hemmesi sağ yürgey, salamet yürgey, minek yatırlar. Ramazan ayı menen hemmenizi tebriklimem. Kudayım menen yakşı küllerde bu atıp şuların savabından bir en baktlıman degenleren baktlı bu aşk elimle geliyor. Hemmege sağlık, salametlik. Ailemizge tinç hatırcamlı, yurtumuz tinç boğay, hemmemiz sağ salamet burayı yürüyoruz olayım. Ata toylar kutlu olsun. Şu gelin avatırken şu kiyatıgan gelin. Balası baktlı bulup özlerine köpeyişip sağ salamet yürürgen. Elinde size sağ yürüyecek. Hemen sağ
Kudretcan Xudayım, baxtlı olsun. Ulu qıza көп boğay Xudayım. Hizmetleri Kudretcan bilen Allah hizmetleri versin. Nesibi. Selam söyle. Vaqtlı boğay şikayet qilgan kelinimiz Xudayım qo'shqani bilan qo'sha qarag'ay. Yulduzi yulduzuna yarashgan endigi Xudayım quvonish hammalar ish qo'llarida o'tish muyassar bo'lgay. Xudayım Bilgilerken bunu al yapana, toylar mübarek var Xudayım. Kışlara, şakarlara Xudayım. Şöyle biz de Xudayım belediyesi işlerim. Gelin mübarek var. Termege yaxşımısınız? Ben izin vereyim dedim ben. Allah. Bir okşar deyip oturdum da seçkende bir sokaktan sonra siz daha etti. Şu hava şuydu. Sokrat açtı, şu dedi, Müdine. Belki bize varlığında çıkmakta, şehrin yine var mı var mı? Şeyde şey var. Yerdeki yerlik kırdır. Bilmedik ama yine kırdın. Yergeç, hizmet et, hizmet. Bana da, ya sağ ol. Sen severim hak inan ben. Sen severim hak inan ben. Kandır ciğerim hak inan ben. Kandır ciğerim hak inan ben. Hicran keçesi çarxi felakka yeter imam. Hicran keçesi çarxi felakka yeter imam. Ahi seherim hak inan ben.
آخی سخریم خواه اینان من Hakkaki kılıç gelse başımga eşiğinden Wow ya yoktur güzelim hak inan ben Yoktur güzelim hak inan ben Ay yüzüge küsse olğani özge kişi birlen Ay yüzüge küsse olğani özge kişi birlen Yoktur nazarim hak inan ben Oh ya işkotida lütfi yüzü altın aşir diye Eysim dariyem hak inan ben Eysim berim hak inan ben Sen severim hak inan ben Oh ya yoktur nazarim hak inan ben Kandır ciğerim hak inan ben Hak inan ben Her bahar yolingda intizor kutaman ahdiga vafodor yurakdan asragan gapim bor kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman Rayhonni
sohib jamollar kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman qirlariga qo'nganda subhida ko'zlarim yo'lingda dam-badam yozda ham kuzda ham qishda ham kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman Hayallarim aldın beni, ne küylere saldın beni. Hayallarim aldın beni, ne küylere saldın beni. Berbat etip halavetim, yürekte ağrım çaldın beni. Oturaman, oylanaman, tolganaman, hem yanaman. Senin mavi gözlerini kumar kumar sağnaman, kumar kumar sağnaman. Birden bir böyle yapıyor. Boş muydu? O çatlağı tutuldu. Tamam. Bir yere gel. O par resmi. Yok, bunu Resul'de olsun mu? He? Arka kısmı? Tigre bastı. Ol diye yakmayayım mı?
Mene bugün Raziye akamның, Mevlan akamның үйünde şunday kızının toyu boğatır eken, şu kızımız Xudayım qoşqanı menen qoşa qarıgay, baxtlı, saadetli boğay, ömürleri uzak boğay, yeteginden öngey, manlayından külgey, gücündey, soya birgey, yüzümdey, meyve birgey, Xudayım hizmetleri barğan yerine bir ağırgey, ata-enasine, eli yurtqa, Xudayım bir yaxşı kelin bu hizmet erte örgey. Ömürleri uzak bolsun, qoşqan menen qoşa qarıp, Xudayım indigil qoşalaq beşikler alып barıp oturmak nasip etkey. Baxtlı olsun. Bugününe Mevlam kemnin, Razacan kızımның Xanadağında toy eken, şu toy bilen Cevlanlı, Mevlanlı, Şerpay, artık aylarda tebrikliyim, Xudayım sağ salamet yürgeyler. Şu Kunduzxanın toy eken tebrikliyim, sağ salamet yürgey, üzerinden köpeygey, Xudayım hep muhakkak yaxşı günlerge geliyoruz, toylarga gelemiz. Xudayım bilen Xudaga dikene kep oturupmiz. Şu kızımız bizlerden uyga akemnin uyuna bargay, baxt ap bargay, amet ap bargay, tınışlık, tatlılık ap bargay. Endigi Xudayım beşik ap barıp oturgaysızlar. Ağız bir çelegini bergey. Akemnin xanadağında toy eken, şu Yıldız Xan'ın Mevlam Razacan'dı şu toy bilen tebriklimen. Köy mübarek olsun, hizmetleri buyurgay Xudayım. 2 yaş Xudayım koşa qarıgay, öz birçiligini bergey, ösüp Xudayım yıldızları yaraşıp, hizmetleri ata-analarına, komşubalar, el yurtga buyurgay Xudayım. Şunday bir şu Yıldız Xanımız yaxşı kelinçek boğay Xudayım, ibretli kelinlerden boğay Xudayım. Indigil şu günlerden yeter Xudayım, beşik toylarında oturuş hemmemizge nasip eylesin eylege Xudayım. Mevlam Raziye ökeme toy kutlu olsun deymen. Kunduzxan kızımız Xudayım qoşqanı menen qoşa qarıgay, üzerinden köbeygey, hizmeti buyurgay, qardaş tuğallarga, komşubalar hemmege. Xudayım indigil şu günlerden ertarak beşik ap barıp oturuş hemmege nasip etkey. Mevlan ökem bilen menen Raziye gelinimizin uyunda şunday yaxşı gün eken, bulardı tebriklimen, şunday Kunduz kızımız baxtlı olsun, qoşqanı menen qoşa qarısın, köyümüz Mevlam Bek'e kutlu olsun deyimiz şunday hizmetleri buyursun. Kunduz gelinimizin hizmetleri Xudayım Xudayakka buyursun, el yurtga buyursun, qardaş tuğallarga. Xudayım indigi yıl yaxşı günlerde şu beşik ap barıp oturganda. Men hem şuna nelerden tileklerine koşulamam. Xudayım 2 yaş baxtlı boğay. Indigi şu günler beşik ap barıp kumaşıp oturmaklar hemmemizge nasip etkey. Baxtlı olsun. Xudayım mene başlanan toylar mübarek olsun. Singlimning toyunda oturgan ekanmiz, ularga Kunduzxan menen Jalolbekке baxt dileymen. Xudayım bir ömür baxtlı olsun. Şu baratırgan kızımız baxtlı, devletli, ometli kız boğay Xudayım. Bir ömürge baxtlı bu. Xudayım ömürleri uzun olsun. Bağaları köp olsun Xudayım. Özlerinden köpeyip ata-enasına hizmetleri buyursun. Mene bugün
Mevlam bilen Raziyanın uyunda yaxşı gün eken, kızının toyu. Şuna olardan tebrikliymen. Daim Kunduz kızım baxtlı oğay, bargan yerinde önü bözgey, hizmetleri bir oğay. Bir acayip aile bor geçkey. Endi geliş güllerden ertarak beşik aparıp otururgaymiz. Baxtlı bolsunlar. Mevlam bilen Gaziyanı toy bilen tebrikleymiz. Hudaym şu Kunduzhan bargan yerinde baxtlı bolup, önü bösüp, özlerinden köpeyip bireurgey. Bizler şu kettelerden geplerine koşulamız. Şu 2 yaş baxtlı, dövletli bolsun, bargan yerinde önü bilsin. Hudaym indigil şu günler beşik toylarından oturgaymiz. 2 yaş baxtlı bolsun. Indigil beşik toylar nasip etge Hudaym. Apparıqdış. Şu Kunduzay bargan yerinde baxtlı, saadetli bolsun. Oyunu bizge Hudaym. Hizmetleri kaynatasına, oğul eline buyursun. Hudaym köy Mevlamına Raziyaga kutlu oğay Hudaym. Baxtlı bolsun. Kızımızda baxtılımız baxtlı olsun. Bargan yerinde baxtlı bol. Diye Hudaym beş toylardan var oturmak Tamam. Baxtlı bolsun. Bargan yerinde hizmetleri bir oğay oyunu bizge var. Şu kızımızın bargayında kulüvayına bağışlı olaydı da. Allahümme Rabbena atina fid dunya Daim gelimiz yurtumuzga tinchlik, huzurchilik berdi. Oilalarga fayz va barakat, shu manzilga shifo rahmat hidoyat berdi. Farzandlarning yekun-yozini olib shu qizimizning barg'ayidan baxtini berdi. Xizmatlarini nasib etdi. Amin. Muborak kunlarga hammani yetkazdi. Robbana taqabbal. Baba aytmışsın nasıl? Aralarında baklı tatlı olsun, Kudayım ömürdeki birliği uğranın, uzak yaşayın. İçkilikle, kıyımıyla baklı olsun. Kudayım ben de gel, ilişki önünde de işte baklı olsun. Aklıma koykarla koyarlar. Bir beş günlerde oturmak nasip ediyoruz. Yaşa Kudayım şu kızımız bargan yerinde baklı olsun. Ömürlüce böyle olur. Baklı olsun. Yazmış, baklı olsun bargaya yerinde. Hizmetleri görse geliyor. Baklı olsan mı gidiyor? Kuşkanımla hoş yapardım. Yok mu?
Samsam bu ana kadar ne evim? Yaxşı, şu kızımız bana yerdə vaxtlaşılsın, xoş axarsın, üzerine göbesin. Şimdi uşaq artıq oturuyor, təbriklə oturuyor. Hem benzer şunlar toylar. Bakı bakı, onun mesele. Xoş axarsın. Bak, Olsun, barga yerinde taşlar katsın, Xudoyim şu gündeki şümeller Öğlene kendi tebrikleyip, yekizek aktıklar bilen oturmak nasip etsin. Baxtlı olsun. Var kızım aman Xudanı yad eteni yar Hayatımın ruhunu şad eteni yar Hayatımın kızını ol gel yar Kız bir şundan ol gel yar Yıllama kız yıllama Yar seni yar yar Hastanesi alabe İşini yar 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 İşini yar yar Peygamberin kızının Vaktini bilsin yar yar Soyanın kızının Tahtını bilsin yar Yıllama kız yıllama Seni yar yar Hastanesi alabe İşini yar yar Kızımız parayla baktacım gay. Kuşumun gel yıldızlar yaraşkay. Kuşkanımla koşakari. Ömürleri uzak bulay. Ağzı birçilikler bilir, hizmetleri bir gay. Endi yıldan ertega şu kızımızdan koşalak beşikler akbarı oturayımız. Her şunday toylara yetiriyorlar. Ortinga hiç qaytaman dema Nafsingdan kech qaytaman dema
başı Kız bağladır palaxman taşı Her kızga şu zaman bar kızım Ay bar kızım aman bar kızım Yaring senga mehribon bo'lsin Otang kabi soyabon bo'lsin Ko'zim nuri ko'zlaring ko'rsin Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Allah'ım şu kızımızdan hemşe Allah yarı olay, yolları açık olalım. Vargayında vaktini bergay Xudoyim qo'sh aqarday. Xizmatlar shu yilga shu oilaga nasib etsin. Robbana atina fid dunya hasana. Allah. Hizmetleri bir yollarınız bexatar olay Xudoyim. Otang kabi soyabon bo'lsin Ko'zim nuri ko'zlaring ko'rsin Erkaligim hamon bor qizim Ay bor qizim aman bor qizim Ay bor qizim aman bor qizim Yoshlarimizga baxtimiz baxtli bo'lsin, to'ylarimiz muborak bo'lsin. Ochgil yuzingni ko'rgani keldim Sen birla davron surgani keldim Yar yar ay şeker, kandı asal, farzandlar görürsün. Şirin şeker, kandı asal, farzandlar görürsün. Yar yar ay. Hadi qarindoshlar, onajonlarimiz, ayollarimiz, barchangizni davramizda taklif qilamiz.
Sen Xivadan gitseyem, Ürgence sen yeseyem. Sen Xivadan gitseyem, Ürgence sen yeseyem. Tamojli'dan üsseyem, Tamojli'dan üsseyem. Yürürem ben çapaman, Güllü seni tapaman. Tapaman, tapaman, Güllü seni tapaman. Tapaman, tapaman, nişestemem tapaman. Kara üzüm dalını, gerek bulsa alını. Kara üzüm dalını, gerek bulsa alını. Bal beni barını, bal beni barını. Meşvutluğa sapaman, Güllü seni tapaman. Tapaman, tapaman, Güllü seni tapaman. Tapaman, tapaman, nişestemem tapaman. Aşırı, mirinledim de aşırı. Bak lokşum çaşırı, sevgenini aşırı, sevgenini aşırı. Demesene kapaman, Güllü seni tapaman. Tapaman, tapaman, Güllü seni tapaman. Tapaman, tapaman, ey Güllü seni tapaman. Seni göresim gelse, diversin kim ne dese. Seni göresim gelse, diversin kim ne dese. Maşını koyup gelse, eşiğinde yataman. Maşını koyup gelse, eşiğinde yataman. Ala gözü boy boy boy, kara gözü boy boy. Ala gözü boy boy boy, kara göz boy boy. Kem sen kimni yarından, sen de geçtin barından. Kem sen kimni yarından, sen de geçtin barından. Kapını kaptanından yetti bakaman. Seni özüm bir yana, beni özüm bir yana. Seni özüm bir yana, beni özüm bir yana. Aşkın dağlar buldum, erkek isyana yana. Aşkın dağlar buldum, erkek isyana yana. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Hani taraflar için devam ederiz. Tarifi tey bir yar aslın, ben şu gülren anı gördüm. Arzu edip anın vaslın, ben şu gülren anı gördüm. Kaşları karanı gördüm. Gördüm gördüm nene gördüm da ben şu gülren anı gördüm. Kaşları karanı gördüm. Gördüm gördüm nene gördüm da ben şu gülren anı gördüm. Bağlarda sonanı gördüm. Derdi dilim idin, sevgen gülüm idin. Sen iki mamudam dedin,
Bu damların yadımda. Derdi dilim idin sevgen gülüm idin Seni kime mudam dedin, mudamların yadımda, mudamların yadımda. Geldi kalan kaşlıya, işver bilen yanıma. Kipriklerden bademleşler kadar canıma. Geldi kalan kaşlıya, işver bilen yanıma. Kipriklerden bademleşler kadar canıma. Hicranı davr tegemme sizni iş, nakilere salması git kızını iş. Hicranı davr tegemme sizni iş, nakilere salması git kızını iş. Hiçbir aşık sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli bizni ish. Hiçbir aşık sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli bizni ish. O'ynab kulib muhabbatning o'tida ikkimiz yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bog'lidan xumor qonganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatning o'tida ikkimiz yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bog'lidan xumor qonganimiz boshqacha. Tavusmayda qadam basıp yanıma. Kimni sever yarsan söyle bana yekari. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. İş tarzım diyemdi seni izleyip yürürüm ben. Hayalimla bir uçman özümü bilirim ben. Kamil muradım var diye beni ziynetlerim ben. Divana meşrebin ben, ışık otunda yanarım ben. Pervana değme ottan bizni ayırsa olmaz. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri hay, kara göz gel beri. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri hey, kara göz gel beri. Taraf arasında olmayacağımız marhamat. Yeah. Selgilez bu kızma, kızışman birden. Selgilez bu kızma, kızışman birden. Lezginin oynan, lezginin oynan. Kar sorup her dem, kar sorup her dem. Aha aha aha, vaha vaha vaha. Aha aha aha, kiştek, vaha vaha vaha. Lakirdek iştek emez bu, lakirdek iştek emez bu. Kar surun birden, kar surun her dem. Aha aha aha, vaha vaha vaha. Aha aha aha, kiştek, vaha vaha vaha. Lezgi lezzeti yeni, tene lezzeti yeni. Lezgi lezzeti yeni, oye.
yatırdım. Aha aha aha, vaka vaka vaka. Aha aha aha, kiştek vaka vaka vaka. Aha aha aha, vaka vaka vaka. Aha aha aha, kiştek vaka vaka vaka. Gap bo'lishi mumkin emas. Yilimiz yurtimiz sardog'idagi ijodkor Mansurbek Rajabov va raqqosa qizimiz Shahnozaxon Kategoni rahmat. Kelin kelishliklarni katta bayramga aylantirib berdi. Bugungi baxtli kunlar to'ylar barchalariga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, assalomu alaykum aziz eldoshlar, yurtdoshlar, mahalladoshlar, oshna og'ayni qarindoshlar, dugona do'st sinfdoshlar, to'y sevar, bayram sevar, san'at sevar, ijod sevar zamondoshlar. Demak sizlar bilan Alloh nazari tushgan, Allohning fayzu barakati yog'ilgan fayzli xonadonlarni birdi. Necha yillardan buyon orzu qilingan, necha yillardan buyon kutilgan baxtli kunlarda baxtiyor xonadonga baxtibor kelin kelgan damlarda kelin salom marosimlarida to'y bahoni didor qarshilayapmiz. Bugungi baxtli kunda xonadon sohiblari, ota-onalarimiz, mehr muhabbat insonlarimizga baxtli kunlar muborak bo'lsin. Kelinimiz kelar ekan, go'zal urf-odatlarimiz davom qilar ekan. Albatta, yoshliq onalarimiz, burunduq onalari kelinchak qizimizni poyilariga poyandozlar to'shib, yuzlardan ko'zlar tutib qarshi olasiz. Kelinchak qizimizni, yangi jonimizni ajoyib taronalar bilan poyandozlar ustiga kelin salom marosimiga taklif qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Hoş gelip sen gelin canım, hoş gelip sen gelin canım. Gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Taze bağımın bostanı, gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Sağlıkla başın aroma, sağlıkla başın aroma. Ha maşallah. Gezdirmesin az kıltımar, ezimingen buldum kumar. Gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Salamlar bergeli sallana, salamlar bergeli sallana. Rahatin girsin kaynana, rahatin girsin kaynana. Davruğun yetsin her yana. Gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Gelin can kaşların kaman, gelin can kaşların kaman. Altın başın olsun aman, altın başın olsun aman. Gelin alsın hemen miman. Gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Başında romalın zerli, Teyhan'la ortası perli. Başında romalın zerli, Teyhan'la ortası perli. Ata ananın dil bendi. Gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Kaşınlı kamanı yayetip, gül cemalınla ayetip. Kaşınlı kamanı yayetip, gül cemalınla ayetip. Gelen uyingni Kelinimiz kelar ekan, go'zal urf-odatlarimiz, an'analarimiz davom qilar ekan. Albatta, yoshliq onalarimizdan qolgan go'zal urf-odatimiz yaxshi niyat qilib kelasi yil haqiqiy nevaralarga, chevaralarga yetkazsin deya niyat qilib qo'g'irchoqlarga alla aytish marosimi bor edi. Onajonlar alla aytadilarmi? Qo'g'irchoq o'shaga onajonimizni ovora qilmasam, yonimga chaqirsam. Keling, yaxshi niyat qilib kelasi yil haqiqiy nevaralarga, chevaralarga yetkazsin deya niyat qilib qo'g'irchoqlarga alla aytar ekanmiz. Keling onajon. To'ylar muborak bo'lsin. Bugungi baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Yaxshi niyat qilib nevaralarga, chevaralarga yetkazsin deya niyat qilib qo'g'irchoqlarga alla aytamiz. Marhamat. Alla balam, canım balam, çavlığım alla yo alla. Çavlığım alla. Uxladilarmi? Ha? Yaxshi chaqaloqlarni bir qatoriga uxladilar, chovlig'im allaga. Uxladilarmi onajon? Endi bering olib kirib uxlataversin. Onajon, uxlab qolmasin, 9 oydan keyin tursin, faqat 9 oydan keyin yana kelaylik. Alla bolamlar, onajon, o'zingiz ham qo'g'irchoqdan qanisi umringiz ziyoda bo'lsin. Bir qarsak chaq qo'yinglar, bir qarsak chaq qo'yinglar.
Tabriklaymiz. Yangajon kelin poshsha xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasonatlar bo'lsin, poyi qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Ana endi yoshliq otalarimiz, onajonlarimiz ijozat bersalar, ruxsat bersalar, go'zal urf-odatlarimiz, milliy qadriyatlarimiz, ota-bobolarimizdan qolgan qutlug' kalom, kelin salom marosimlarini boshlar ekanmiz. Yangajon kelin poshsha tayyormisiz? Tayyor bo'lsalaringiz boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Kelinlar baxt berar ta'zimi bilan shod etib ilmni kelin salomdan. Kelinglar azizlar birga bahramand bo'ling, baxtli kelin bergan kelin salomdan deyshadi. Voy qani ta'zimlaringiz? Yaxshi niyat bilan to'ylar boshlandi. Yaxshi orzu, yaxshi o'ylar boshlandi. Do'st sevinib, dushman ko'zi yoshlandi. Baxti borlar kelinlarni ta'zimlari, salomlari, hurmat, ehtiromlari muborak bo'lsin. Qilib yaxshi niyat o'ylagan sizlar, kumush ham sizlarsiz, tillo ham sizlar. Xizmatda el elot xushhol hofizlar, baxti borlar kelinlarni ta'zimlari, salomlari, hurmat, ehtiromlari yana bir bor muborak bo'lsin. Ana endi mana shunday baxtli kunlarga, to'y-to'yxonalariga kelin salomlarga yetkazgan uchun sizdek samimiy, mehridaryo insonlar bilan diydorlashganimizdan Allohga behisob hamd va sanolar aytamiz. Yangajon kelin poshsha eng avvalo mana shu 18 ming olamni sizu bizni yaratgan, yo'qdan bor qilgan, borligini bildirgan Alloh taologa ta'zim salomlarni, hurmat, ehtiromlarni bajo qilasiz. O'zgadan o'zgani yaratganiga rizqimizni but qilgan, qilmagan hech kim. Unga hamdu, unga sanodir har dam. Avvalo bizni yaratuvchi Alloh taologa egilib juftdan salom. Ummatlardan qutlug' kalom yetkazgan abadiy saodat salom, ikki dunyo baxti islom yetkazgan ikki olam sarvari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ham egilib juftdan salom. Meros qilgan bizga sabr va bardoshni, Allohning yo'lida to'kdi ko'p yoshni, nola yo'nalishi eritgan toshni, odam otaga ham egilib juftdan salom. Farzandlar baxtini tilagan takror, farzand uchun ming g'am va anduh bor. Qarang, Hakimboy onajonlarimizda, momojonlarimizda momo Havo ruhi bor. Bari basharat onasi bo'lgan momo Havoga ham egilib juftdan salom. Azizlarimiz, mana shunday baxtli kunlarimiz, yaxshi niyat istakli kunlarimiz, to'y-to'yxonalarimiz bo'lar ekan, kelinlarimiz kelar ekan, kelin salomlari qilar ekan, kelin salomlari bo'lar ekan. Kelin salomimizni eng avvalosi mana shu oiladan, mana shu xonadondan, mana shu suloladan o'tgan otajon, onajonlarimiz, yurak qalblarga yaqin qadrdon insonlarimizni eslaymiz. Eng avvalo mana shunday imoratlar qurganda duolar qilgan, farzandlar dunyoga kelganda duolar qilgan, nabiralar dunyoga kelganda duolar qilgan, mana shunday baxtli kunlarga yetay, baxtli kunlarni ko'ray deya duolar qilgan. Lekin ming afsus, oramizdan juda bevaqt ketgan, armoniy dunyodan armoniy ketgan otajon, onajonlarimiz, marhumalarimizni eslaymiz. El baxtin ko'zlagan ko'zlari qayda, aqli dono so'zlagan so'zlari qayda, topgani to'y bo'ldi o'zlari qayda. Qur'onbo otalarimiz, enajon enalarimiz, Niyozmat otalarimiz, momojon enalarimiz, Guloraxon enalarimiz, Maryamjon onajonlarimizni ruh poklariga ta'zim salomlarni, hurmat, ehtiromlarni bajo qilasiz. Dunyo ishi sir sinoat, hikmat ding, ular kimga katta edi, kimga esa teng. Bor bo'lsalar ne yetibdi dunyo keng. Rim bergan otalarimiz, Omonjon enalarimiz, Yo'ldosh otalarimiz, Azimbo otalarimiz, Farhodjon doylar, Soporgul enalarimizni ruh poklariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Ko'hna dunyo kimdan kimga qolmadi, kimga qayg'u, kimga alam solmadi. Bugun ta'zimlaringiz ko'rib, salomlaringiz olmadi. Sherimmat otalarimiz, G'aniya enalarimiz, Komiljon doylarimiz, Qahramon doylar, Gulsaraxon ammajonlarimiz, Malikaxon ammajonlarimiz mana shu kunni kutgan, lekin bu dunyo
5 kunlik dunyo ekanini yana bir bor bizga isbot qilib ketgan Jasurbek ukalarning ruh poklariga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilamiz. Bugun mana shu insonlarimiz jisman oramizda bo'lmasalar ham qalban samolardan turib, arshi a'lodan turib yoshlarimizni baxti kamolini tilab duoda turganliklari rost bo'lsin. Mana shunday shodiyona kunda kelin salomda nomlari yod bo'lib, ruhlari shod bo'lsin deya eng yaxshi niyat istaklarimizni izhor qilamiz. Mana shu marhum marhumalarimizga atalgan kelin salomini muxtasar qilar ekanmiz, aytamiz. Ruhingiz mahsharda oromlar olsin. Hurlar haq nurdan ihromlar olsin. Sog'inib yashasak-da sizni otajon, onajon o'ylamay tinch yoting. Bizni otajon, onajon deya mana shu marhum marhumalarimizga atalgan kelin salomini muxtasar qilamiz. Ana endi yangajonlar, kelin boshqa sizlar bilan, bizlar bilan diydor qarshilayotgan baxtibor, baxtiyor insonlarimiz, baxtli, mehr, muhabbatli xonadon egalari, mana shu kelin kelishliklar necha yillar, oylar, haftalar, kunlar, soatlar, daqiqalar sanab kutgan, qani kelgan kelin menga qanchalik egilar ekanda yuqori kayfiyatda kutayotgan xonadon egalari, oila kattalariga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. Bugun albatta Qudrat akamizni, Navbahor onajonimizni farzandini uylantirayotgani butun gurlanimizga, nafaqat gurlanimiz, balki butun Xorazm, balki butun O'zbekiston Respublikasiga ovozi. O'zbekiston Respublikasining barcha viloyatlarida qo'shni davlatlarimiz, qardosh respublikalarimizdan mehmonlarimiz kelib, go'zal urf-odatlar, baxtli daqiqalarni guvoh bo'lishmoqda. Mana biz ham guvoh bo'ldik. Kelin kelishliklarni elimiz yurtimiz ardog'idagi ijodkor Mansurbek Rajabov to'ylar muborak sadolari bilan katta bayramga aylantirib bergan bo'lsa, Milliy studiyasi tasvir guruh ijodkorlari mana shu shodiyonamizni har bir nuqtadan, har bir daqiqasini o'tkazib yubormasdan yorqin va sifatli tarzlarda tarix zarvaraqlarga muhrlashda davom qilmoqda. Va mana shu ijodkorlarimizga ham xonadon egalari nomidan minnatdorchilik izhor qilamiz, chunki o'zbegimni o'zbegona to'ylari o'ylagandan-da ziyoda bo'lib o'tishi mana shunday insonlar bilan. Bugungi baxtli kunlar muborak bo'lsin. Xonadonda bugun baxtli daqiqalarda sevinayotgan rahim bergan otamiz borlar. Rahim bergan otamizga to'ylar muborak bo'lsin. Bugungi baxtli kunlar bilan xonadon egalarini, oila kattalarini tabriklaymiz. O'g'il qiz o'stirgan qalb ardog'ida, g'unchalar termishlar hayot bog'ida nuri bor ko'ksini sal chaprog'ida rahim bergan otamizga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni qo'shasindan qilasiz. Rahim bergan ota, to'ylar muborak bo'lsin. Bugungi baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Farzandlar qatoriga qiz farzandlari, xonadonlarga kelgan kelin muborak bo'lsin. Ana endi mana shu kunni bugun baxtli daqiqalarda sevinayotgan duogo'y insonimiz Oliya yenamiz borlar, onajonimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Onajonimizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Farishtali, nuroniydir yuzlari, ma'no to'la aytgan har bir so'zlari, siyla kelin, tabarrukdir o'zlari. Onajonimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Onajon, bugungi baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Nevara to'ylari muborak bo'lsin. Ana endi Naziroy otamiz borlar. Nazirvoy otamizga ham to'ylar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Sahardan oftobni uyg'otganlar, hayotning achchig'i chuchugini totganlar, turmush tashvishlari yelkasiga xo'p otganlar. Naziroy otamizga ham ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni qo'shasindan qilasiz. Ana endi xonadonda baxtli kunlar boshlab, to'ylar boshlab, kelinlarni olib kelib, xonadonni to'ldirib, bugun baxtli daqiqalarda sevinayotgan qaynotangiz Qudrat akamizga navbat keldi, xudo xolasi. Farzand uchun yonib kuyib kelmoqda, topganini uyga yib kelmoqda. Xudo xolasi yuz ko'rimga ancha pullar qo'yib kelmoqda. Qaynotangiz Qudrat akamizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Rahimberdi ota, to'ylar muborak bo'lsin. Ota endi pensiyadagini olib kelib tashaverasiz, xudo xolasi. Ha? Pensiya plastikda bo'lsa, klik raqamimiz ham bor, klikdan tashab qo'ysangiz ham bo'laveradi. Ha, bittada. Ota tabriklaymiz. Bugungi baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Baxtli kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi mana shu kunni hammadan ko'p kutgan, hammadan ko'p orzu qilgan, orzular ro'yobi bugun baxtli kunlar nasib qilayotgan Navbahor onajonimiz borlar. Ota duolarimiz ijobat bo'lsin, Alloh dargohida qabul bo'lsin. Har doim oilamizni duogo'y insoni bo'lib yurishingizga tilakdoshmiz.
Navbahor onajonimiz oltin kelinim keldi kelinlarni qabul qilayotgan qaynonangizga ta'zimni qilar ekansiz. Manglaydan bir o'payda shaylangan, orzulari bugun baxtga aylangan bir koyisa, ming urgulib aylangan onajonimiz Navbahor onamizga ta'zimni qilar ekansiz. Kelin poshsho qaynonamiz onajon deb yelib yugurib xizmatini qilasiz. Duosini olasiz Xudo xolasa yoshlarimizni baxtli daqiqalari muborak bo'lsin. Ana endi Jahongir qaynukangiz bor ekanlar. Jahongirning quvonchlari cheksiz. Chunki estafetani qo'lga oldilar. Keyingi to'y Xudo xolasa Jahongirnikimi? Salona borib sochlarini taragan, qizlar o'sa bir qayrilib qaragan. Ana endi meni qachon uylantirasiz deb so'ragan Jahongir qaynukalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Jahongirni ham baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Rahim bergan otamizni qadrdon do'stlari borda, nuroniy otaxonlarimizga, do'stlarga ta'zimlarni qilar ekansiz. Otamizni qadrdon do'stlari, Sherimmat otamizga, Karimbo otalarimizga, Ortiqbo otalarimiz, Nazirbo otalarimizga, Aminbo otalarimizga, Norimat, Zokirjon, Zafarbek qadrdon do'stlarga ta'zim salomlarini, hurmat ehtiromlarini qo'shasini qilasiz. Yoshlarimizni baxtli daqiqalari muborak bo'lsin. Burunduq ota-onang bori, so'zlari shirin. Qidirib borganda himmatini ko'ring, qo'sha qarib baxtli, saodatli bo'lib yuring. Shohruxbek Burunduq otangizga, Barnaxon Burunduq onangizga ta'zimni qilar ekansiz. Burunduq otalik, Burunduq onalik mansablari muborak bo'lsin. Bittada ikkita farzand muborak bo'lsin. Davom qilamiz. Shu qatorda doilarimiz borlar, doilarimizga ta'zimni qilar ekansiz. Olg'adan tashrif bergan doilarimiz qator savlatli. Hammalari bir-biridan davlatli. Alloyor doilarimizga, Gulimboy Bahodir doilarimizga, Saxtiyondan Baxtiyor Jumanazar doilarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Kuyruqdan kelgan Madrinboy Sobirjon doilarimizga, hamma doilara ta'zimlarni qilar ekansiz. Doilarimizga to'ylar, baxtli kunlar, xonadondagi mana shunday shodiyonalar barchalariga muborak bo'lsin. Mustahkam bog'landi qarindoshlik ipi, yaxshi ko'ngillarni habibi, qudag'aydir qudag'ayni tabibi deya xonadonning qudalari, Shuhrat akalarimizga, Xolposhsho inalarimizga, Zohidjon pochchamizga, Hilolaxon opalarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Quvonchoy jiyanlarga, Salomat Sayyaraxon opalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Hilolaxon bilan qaynopami? Ha? Ikkinchi qaynona deb yozib qo'ydilar bularni. Bu to'y asli ularning ham to'yidir. Har bitta nom, har bir sir. Ta'zim salomlaringizni ko'rib boshlari ko'klarga yetadi axir. Zohidjon pochchalarga, Hilolaxon opalarga, kelin pochcha 180 gradusdan englavering. To'ydan keyin Xudo xolasa Hilolani qo'lini ochasiz. Yoshlarimizni baxtli daqiqalari muborak bo'lsin. Ana endi shu qatorda Ikrom akalarimizga, Barnaxon ammalarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Hammalarini tabriklaymiz. Xonadonning qudalari, Bahodir akalarimizga, Zavrajon opalarimizga, Sardorbek pochchamizga, Ullujon opalarimizga, Muslimaxon, Muhammad, Osiyo jiyanlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Hammalariga to'ylar muborak bo'lsin. Enalarimiz, Sharifaxon onalarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Alisher pochchamizga, Nargizaxon xolajonimizga navbat keldi. Kelin poshsho xolalaringiz bor, mehr muhabbatli xolalaringiz bor. Modnitsa, krasavitsa xolajonlar. Alisher pochchamiz, Nargiza xola, Abbosbek akalarimizga, Dinoraxon chiychalarga, Jo'rabek ukalarimizga, Jo'rabek pochcha, Dinoraxon opalarimizga, Muhammad Ali, Farhodjon, Firdavs, Fazliddin, Safina jiyanlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Shu qatorda yana doilar. Murodjon doilarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Ammalarning Gavharjon ammamiz bor ekanlar. Gavharjon ammamizga, kelin poshsho ammalaringiz bor, mehr muhabbatli ammalaringiz bor. Zolotoy, Brilliant ammalar, Gavhar ammalar va Gavharjon ammalari ta'zimlarni qilar ekansiz. Amma desa jonim degan, shu janima mol-u dunyo degan shu kelin qiza, kelin salomot deb importning blotnoy podarkalar arapagan Murodjon doisi, Gavharjon amma, Shohruxbek akalarimiz, Barnaxon chicha, Shohjahon akalarimizga, Amirtoy, Marjonaxon jiyanlarga, hammalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. To'ylar muborak bo'lsin. Shu qatorda Hamzabek doilarimizga, Laylaxon chicha, Nilufar Dildora, Abrorbek ukalariga, shu qatorda Imronbek, Marjonaxon, Boburjon, Sadiyaxon jiyanlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Yana ammalar, Alisher pochchamiz, Feruzaxon ammalarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Ikromboy akalarimizga, bojalari to'ylar muborak bo'lsin. Ikrom akamizga ham ta'zim salomlarini, hurmat ehtiromlarini qo'shasini qilasiz. Yoshlarimizni baxtli daqiqalari barchalariga muborak bo'lsin. Davom qilamiz. Istargul opalarimizga, Jo'rabek pochchalarimizga, Madinaxon, Muhammadjon jiyanlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Xonadonning qudalari, Komiljon akalarimizga, Aminaxon,
onalarimizga, san'atdoylarimizga, munojat chechalarga, Sohibaxon, Sevaraxon, Boburjon jiyanlar, Salomat checha, Iradaxon singillarga, Rossiyadagi Azizaxon ammamizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Kuyov yigitni yaxshi ko'rar ammalari bor yo'g'i bir juft salom ekan, tamollari sog' salomat bo'lsin. Hammalari Azizaxon amma, Hamidjon pochchilarga ta'zimlarni qilar ekansiz. Aziza amma o'rningiz bilindi, lekin haqiqatda o'rningiz bilindi. Kelasi yil besh to'yda kutamiz, xudo xolasa. Endi suyunchisini yoshlarimiz o'zlariga tashab qo'rasiz, dollardami, yevrodami, rubldami nimadirdi. Alisher Akbarjonlarga ta'zimlarni qilar ekansiz, jiyanlarga, Rajabboy doylarimizga, Boltabeka chechamizga, shu qatorda Ergashbek akalarimizga, Nafisaxon chechalarga, Go'saloy, Asaloy, O'g'loy, Xursand jiyanlarga, G'ayrat akalarimizga, Nargizaxon checha, Alibek, Azamat, Sevinchoy jiyanlarga, Shavkat akalarimizga, Sojidaxon chechalarga, Elbek, Imonaxon jiyanlar, Gulnazaxon opalarimiz, Jasurbek pochchalarga, Yangiboy doyisi Xoytqoloy checha, Saidjon akalarimizga, Gulchiroy chechalarga, Odilbek akalarimizga, Sohibaxon checha, Ilyosbek akalarimizga, Maftunaxon chechalarga ta'zimlarni qilar ekansiz. Yangajon kelin podsho, charchamadingizmi? Oz qoldi, xudo xolasa 98 bit qoldi. Albatta azul. Uzoq bilan 4 soat bo'lamiz. Davom qilamiz. Xonimjon enalarimizga, Komiljon otalarimizga, Sardorbek akalarimizga, Shoiraxon checha, Sanjarbek akalarimizga, Shohlaxon checha, Muyassar, Manzura, Maqsudaxon opalarimizga ta'zimlarni qilar ekan. Sanobar xolajonlarimiz, Ixtiyor akalarimizga, Gulasal checha, Zafarbek akalarimizga, Barnaxon checha, Shukurjon ammalarimizga, Qo'chqorvoy akalarimizga, Mansurbek akalarimiz, Umidaxon checha, O'g'iljon, Nargizaxon opalarimizga ta'zimlarni qilasiz. Jumabeka ammalarimizga, Po'latjon akalarimizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Xurshidbek akalarimiz, Jahongir akalarimizga, Sohibaxon chechalarga, Gulshoda opalarga to'ylar muborak bo'lsin. Bugun baxtli daqiqalarda sevinayotgan, hayotga boqadi yorug' yuz bilan umr o'tal, halolus quruz bilan ko'nglini shod etsangiz bas, biroq shirin so'z bilan San'atbek akalarimizga, muborak xolalarimizga muborakli kunlar muborak bo'lsin. Muborak xola tabriklaymiz. Ibrat akalarimizga, Nilufar chechalarimizga, Munisa opalarimiz, Sardorbek pochcha, Kumusha opalarimiz, Ikromboy pochcha, Asadbek, Isombek, Asilbek, Sayodxon, Lazizabonu, Isfandiyor, Lazizbek ukalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Gulimbo otalarimizga, Gulfiyaxon enalarimizga, Xushnudbek akalarimizga, Marhabo checha, Muzaffar akalarimizga, Gavharoy checha, Elvirami? To'g'ri o'qidimmi? Elviraxon, Zuhraxon opalarimizga, Gulchehra enalarimizga, Murodjon aka, Muhabbat checha, Shavkatjon akalarimiz, Dilnozaxon chechalarga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni qo'shasini qilasiz. Kamonga o'xshaydir ko'kning gardishi, odamzod bilandir dunyoning ishi, hech vaqt yerda qolmas. Alar olqishi Sayyaraxon opalarimizga, Sadulloh pochchalarimizga, Nigoraxon opalarimiz, Ikromboy pochcha, Yong'iljon opalarimizga, Otabek pochchalariga, Salomat Saidaxon yaqinlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Tuproqqaladan kelgan mehmonlarimiz borlar. Tuproqqaladan kelgan mehmonlarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Muqaddas xolamizga, Bahromboy akalarimizga, Shuhrat akalarimizga, shu qatorda Muzaffarmi? Muzrabmi? Muzrab akalarimiz, Otabek akalarimizga, Temurbek akalarimizga, Zulfiyaxon enalarimiz, Jamolbek akalarimizga, Nargizaxon chechalarga, Nodiraxon opalarimizga, Qahramon akalarimizga, Quvondiq ukalarga, Gulixon chechalarga, Kamoliddin ukalarimiz, Chinoraxon checha, Oltinoy singillarga hammalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Nasibaxon ammamizga nasibali kunlar muborak bo'lsin. Ilhomboy pochchamizga, Og'abek akalarimizga, Shahlaxon checha xonadonni qudalari, Asqar quda akalarimizga, Shirino opalarimizga, Bekzod pochcha, Donaxon opalarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Olloyor xonadonni qudalari, Nuriyaxon opalarimizga, Akbarjon pochchalarimizga, Shahnozaxon opalarimizga, Sadiyaxon, Afruza, Samiyaxonlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Sardorbek akalarimizga, Gulnora checha, Shohstaxon, Shohidaxon opalarimizga, Shahzodbek, Shahriyor ukalariga, Rasulbek akalarimizga, Ilmiraxon chechalariga hammalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. To'ylar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Davom qilamiz. Yana qadrdonlar, To'xtajon opalarimizga, Yong'iljon opalarimiz, Darmonjon opalarimizga, O'g'iljon opalarimiz, Xolidaxon opalar, Muhayyaxon opalarimizga, Maqsudjon aka, Inobat checha, Sobirjon, Azamat akalarimizga, Yulduz opalarimizga, Alisher akalarimizga, Botir akalarimizga, Lolaxon chechalariga,
Go'zal opalarimizga, Rashidbek akalarimizga, xonadonni qudalari, Samandar akalarimiz, Hamidaxon opalarimizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Yana xonadonni qudalari, Umidjon akalarimizga, Barchinoy opalarimizga, Sherzodbek pochchasi Nilfarxon opalarimizga, Boburjon, Sadiyaxon jiyanlarga, Salomat opalarimizga, Sardorbek pochchasi Dildaraxon opalarimizga, shu qatorda Imrontoy Marjonaxon jiyanlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Hammalariga to'ylar muborak bo'lsin. Yana qarindoshlarga ta'zimlarni qilar ekansiz. Gulimboy akalarimizga, Manzuraxon opalarimizga, Jiyan Murod akalarimizga, Robiyaxon opalarimiz, Ahmadjon aka, Foyzullo akalarimiz, Zulfiyaxon opalarimizga, Jumobeka opalarimizga, Malikaxon opalarimizga, Shukrullo akalarimizga, Zulfiyaxon chiyichalarga, Rossiyadagi qadrdonlar, Misha akalarimiz, Sayyaraxon opalarimizga, Erkin opalarimizga, Ne'matjon akalarimizga, shu qatorda qadrdon do'stlarga, hammalarga, Farhodjon akalarimiz, Saidaxon opalarimizga, Shuhrat aka, Xatichaxon opalarimizga, Xayrullo akalarimiz, Shohidaxon opalarimizga, qadrdonlarga, hammalarga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni qo'shasindan qilas. Yoshlarimizni baxtli daqiqalari muborak bo'lsin. Qudrat akamizni qadrdon do'stlari va ularni ahli ayollari, onajonimizni dugonalari hammalariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Har nedan ustundir nomus ori, yashaydi, ishlaydi hamma qatori piri va davlatlar barcha do'stiyori, qaynotamizni qadrdon do'stlari, Azamat aka, Ranaxon opa, Davronbek akalarimizga, Muhabbat opa, Farhodjon aka, Saidaxon opa, Shuhrat aka, Xatichaxon opalarimizga, Xayrullo akalarimiz, Shohidaxon opa, Barnaxon, Zuhraxon, Marhabo, Zuhra Muhabbat, Dilbarjon, Shohida, Nigora, Sayyaraxon opalarimizga, Zokirjon aka, Muhabbat opalarimizga, Danagul opalarimiz, Jumobeka opalarimizga, Parizaxon opalarimizga, O'rozgul opalarimiz, Shokirjon aka, davlat doyilarimizga, Salimaxon chiyichalariga, Sodiqjon doyi, Ranaxon chiyicha, Bozorvoy doyilarimizga, Sharofat chiyicha, Tursunboy doyilarimizga, Bekposhsho opalarimizga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. Qarindoshlar, bugun baxtli daqiqalarda sevinayotgan aziz insonlarimizga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni qo'shasindan qilasiz. Kevitimizni qadrdon do'stlari, Jalolbekni qadrdon do'stlariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Aytadilar, bizlar bu yerda to'ramiz, kelinchak qiz xizmatingni endi ko'ramiz. Kimsizlar desa, kuyov jo'ramiz deb turgan kevitimizni do'stlari Jasurbek, Eldorbek, Saidbek, Polvonbek, bizlarni shu yerga kelib xizmat qilishimizga sababchi bo'lgan Doniyorbek, Sardorbek, Nodirbek, Ilhombek, Boburbek, Abbosbek, Dostonbek, Xursandbek qadrdon do'stlarga albatta ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni qo'shasindan qilas. Yoshlarimizni baxtli daqiqalari muborak bo'lsin. Keyitimizga aytamiz. Shu lahzadan yo'ldoshingdir, yoringdir, yoring ammo butuningdir, boringdir, xoming, arisloning, ham sardoringdir, keyitingizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Mayli, keyitimizga mol dunyo yig'ib beringsiz. Har kun tongda anor suvini sig'ib beringsiz. Agar yaxshi ko'rsangiz, sevsangiz 15 o'g'il, 15 qiz tug'ib beringsiz. Keyitingiz Jalolbek joniza yana bir marta ta'zim qiling. Kelin qiz, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Qo'shnilarimizga navbat keldi. Qo'shiq aytsa qo'shilib kulsalar kulguni, har qo'shni piri komil deb bilgan, hurmat aylab har ko'rganda assalom deb egilgan qo'shnilarimiz Ranaxon ena, Ozodvoy akalarimiz Zulayxa opa, G'ayratbek akalarimizga, Tozagul opalarimizga, Sotvoy akalarimiz Ro'zaxon opa, Davronbek, Yoqutjon, Baxtiyor, Gulbahor, Zarboy, Shirinoy, Mahmudjon Muborak, Zaynab, Gulmira, Zarboy akalarimizga, shu qatorda toza qo'shnilarimiz Anvarbek, Dilfuza, Ulug'bek, Klaraxon, Bunyodbek, Umida, Qudrat Muborak, Hamro Muborak, Oybek, Dilfuzaxon qadrdon qo'shnilarga ta'zimlarni qilar ekansiz. Elimiz yilog'ilariga ta'zimlarni qilar ekansiz. Osh damlasa asaldan ham o'tirgan, oshpaz bo'lib el ishonchini bitirgan oshpaz akalarimiz ham ta'zimlarni qilasiz. Poqir puqur samorda qaynatgan, kurchoy berib ko'ngillarni ovlatgan samorchi akalarimiz ham ta'zimlarni qilasiz. Kuyni kuya ulagan qo'shin xo'p kuylagan elimiz yurtimiz ardog'idagi ijodkor Mansurbek Rajabni shaxsan o'zlariga sozandalar ansambli raqqosa qizimizga ovozimiz yetmas 27 mahallada yetishidan yaqin yordam bergan ovoz operatorlari Saidbek do'stimiz ham ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. Kamerasidan nurlarini taratgan, kamerasini hammalarni qaratgan ushbu shodiyonangizni yorqin va sifatli tarzlarda tasmalarga o'rnatgan bugungi shodiyonamizni tasvir jarayonida ijod qilayotgan ijodiy oshyon Milliy studiyasini barcha tasvir guruhi ijodkorlari, rahbarlari Murodjon akamizni shaxsan o'zlariga, Doniyorbek og'alarimizga, Hakimboy do'stimizga, Mashirboy professional operatorlar jamoasiga, mobilgolovlarga ta'zim salomlarini, hurmat ehtiromlarini bajo qilasiz. Go'zallik va nafosat ijodkorlari Asr dekor jamoasiga ham ta'zimlarni qilasiz. Men shoir emasman, baxshi yangajon kelin poshsha menga ta'zim beraving yaxshi.
ko'p yashang, hamisha mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga hamroh bo'ling. Bo'ldimi, hech kim qolmadimi? Qamadang. Bunday to'yda o'pka gala ko'p bo'ladi. Ko'p odamlar esimizga kech keladi. Kelinchak qiz esdan chiqqanlar uchun ta'zim qiladi. Shu to'yga kelgani, kelmagani, xizmat etgani, etmagani, o'tirgani, turgani, yugurgani, yo'rtgani, o'yidaga, xayoldaga, ishdagi, bishdagi, ha bu kelin saloni men atim chiqmadi-ku. Kelin menga ta'zim bermadi-ku deb xafa bo'la turgan do'st yorlarimiz, haya ammaga hammaga ta'zim qilasiz. Qolib ketganlar, xapomizlar shu o'ptimning ichida bor edingizlar. Ana endi yangajonlar kelin poshsha, shuning bilan kelin salomimizni repetitsiyasi tamom, kelin salomimizni boshlasak ham bo'ladi endi. Albatta azizlashdagi yangajonimiz, kelinchak qizimiz sizlarni go'zal taronalar bilan xonadonlarga taklif qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Geldi gelin geldi, darvazanı açınla, yengeleni başlarına un sürtkan saçınla. Geldi gelin geldi, darvazanı açınla, yengeleni başlarına un sürtkan saçınla.